Toshkent Davlat Transport Universitetida yo'llarda inson salomatligini asrash, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasidagi muammolarni o'rganish va yechimlarni topish, shuningdek, yo'l infratuzilmasini yanada takomillashtirish muhokamasiga bag'ishlangan konferensiya bo'lib o'tmoqda. O'zaro tajriba almashish maqsadida xorijiy davlatlardan ham mutaxassislar konferensiyaga tashrif buyurishgan. Jarayonlarni birgalikda kuzatib boramiz. Bu dargohda yo'l harakatini tashkil etish yo'nalishi bo'yicha ta'lim olayotgan talabalar davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatida foydalanayotgan so'nggi rusumdagi transport vositalarining imkoniyatlari hamda xususiyatlari bilan tanishmoqdalar. Bizlarda yo'l harakatini tashkil etish, yo'l harakat xavfsizligi qonunchiligi, yo'l harakatini boshqarishning texnik vositalari, yo'l harakatini boshqarish yo'nalishlaridan biz bilim va ko'nikmalarimizga bo'lib bormoqdamiz. Hozirda biz davlat yo'l harakat xavfsizligi xizmati xodimlarning turli rusumdagi transport vositalari saf tortildi. Biz bularni ko'rib, kelajakda ishga kirishimizga yanada ishtiyoqlarimiz ko'paydi. Mazkur anjumandan ko'zlangan asosiy maqsad ko'cha yo'l tarmoqlarida sodir etayotgan yo'l transport hodisalarining oldini olish, ularning og'irlik darajasini kamaytirish, bundan tashqari ko'cha yo'l tarmoqlarining o'tkazish qobiliyatlarini oshirish muammolariga bag'ishlangan. Mazkur konferensiya avtomobil yo'llarida xavfsizlikni ta'minlash tizimini tubdan isloh qilish, sohadagi muammolarning ilmiy amaliy yechimlarini ishlab chiqish, bu borada rivojlangan davlatlarning tajribasini tahlil qilish va ilg'or yondashuvlarni amaliyotga tatbiq etish maqsadida tashkil etildi. Konferensiya davomida bir qancha asosiy yo'nalishlar ta'kidlanib o'tildi. Ular yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning huquqiy mexanizmlarini hamda innovatsion yondashuvlarni takomillashtirish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasidagi davlat boshqaruvini amalga oshiruvchi organlar faoliyatlarini muvofiqlashtirish, avtomobil yo'llarida xavfsiz harakatni tashkil etishda intellektual transport tizimlarini keng joriy etish, yo'l harakati ishtirokchilarining yo'l harakati qoidalariga rioya qilish madaniyatini shakllantirish hamda bilim tajribasini oshirish kabi yo'nalishlardir. Biz o'ylaymizki, anjuman doirasida mazkur talabalarning demak chiqishlarini ham atroflicha muhokama qilib, bo'lajak mutaxassislarimizni saviyasini oshirish, ta'lim sifatini oshirish hamda ularni ilmiy tadqiqot jarayonlariga jalb etishda mazkur anjuman katta rol o'ynaydi.